220 ming kilometr yurgan Cobalt avtomashinasini ходовой частьlarini qayerlarini almashtiryapmiz va summasi qanchaga tushadi, sizlarga birma-bir ko'rsataman. Avvalo qo'yilgan запчастlar, keyin narxini aytaman, xudo xohlasa. To'rtta amortizatorni yechamiz, o'rniga o'zimizdan усиленный qilingan, yumshoq qilib tayyorlangan to'rtta amortizator. Рычагida oldi orqa to'rala втулкasi, hop, ikki dona наконечник va ikki dona GM оригинальный чашкаsi. Xo'p, плюс bunda рулевой kolonkasini yechganmiz. Рулевой kolonkani yechib, bitta barmoqda buriladigan yumshoq qilib turib, rulni tagidan chiqadigan tiriqlashlargacha yo'qotib yuborganmiz. Xo'p, bu ishlarimiz, xizmat haqqi, запчастlarimiz hammasi birgalikda 2 million 500 mingga to'xtadi. Xudo xohlasa, kelib sizlar ham ходовойlaringni yumshoq qilib, bizni ishlarimizdan foydalanib ketishlaringiz mumkin. Pastda raqamlarni qoldiraman. Manzilimiz Rishton tumanida. 220 ming yurgan, ya'ni 2,5 millionga tayyor bo'lgan Cobaltimizni ходовойlarni sinagani mahallaga kirganmiz. Qaranglar. Lekin bu qilingan ходовой o'zimga juda ham yoqdi. O'zimga yoqqandan keyin minib ko'rib egasiga topshiraman. Обязательно egasiga ham yoqadi. Chunki yangiday darajada yumshoq, hech qanaqangi tagida diriqlash ovozlari yo'q. Bunisini tayyor qilib kelishimizga ikkinchi Cobaltimiz ham yetib keldi, xudo xohlasa. Buni egalariga topshirib olamiz endi. Egasini ham bitta сновкаchaga kirgizdirib olgandik. Aka, чисто отзыв aytavering, nima bo'ldi, qalay bo'ldi? Zo'r, yumshoq. Ходовойlari yumshoqmi? Diriqlagan ovozlar yo'qmi? Endi bitta rolingizni burib ko'rsatingchi. 85 53da. Yumshoq bo'lib qolibdimi? Yumshoq, yumshoq. Endi anchagina komfort his qilasiz, sababi qayilish joylarda sizga juda ham удобный bo'ladi. Sizlarga ham shunaqangi yumshoq рулевойlar, yumshoq ходовойlar kerak bo'lsa, bizga murojaat qilinglar. Bu Cobaltimizda ham ходовойlarni, рулевойlarni qilgizgan olib kelishgan. Lekin buni egasini tayyor bo'lgan Cobaltimizda mindirib, сновкаchaga kirgizdirib olgandik. Qalay ekan, aka? Zo'r, zo'r. Zo'r bo'lib O'ta qolibdi. yumshoq. Ходовой ham zo'rmi? Чётко. Rolni birinchi. Qarsillamadimi? Yo'q. Zo'r a? Mazza yo'q. Sizlar ham kelaverasizlar. Aka, bitta birinchi. Rolimiz чётко. Bundan oldingi mingan Cobaltingizda yumshoq bo'libdimi? Xuddi shunaqa. Kelganimda qattiq edi. Endi xudo xohlasa mana. Endi ham yumshoq, ham rol tagidan umuman tiriqlash chiqmaydi, xudo xohlasa. Sog' bo'ling, xush kelibsiz. Xo'p, bu Lacetti'mizda ham рулевойlari tappa tayyor desak ham bo'laveradi. Ha. Чётко qilib yuvib, tozalab tayyorladik. Bu ham bitta barmoqda buriladigan yumshoq qilindi. Hop, pinliklarni yangilaymiz. Joyiga yig'ib yuboramiz. O'shanday gap, yana рулевой, ходовой, amortizator xizmatlari kerak bo'lsa, biz hamisha tayyormiz.